Sani ishing tugaydimi o'zi? Bugun отдых im bo'lsa. Но menga vaqt ajratasanmi? Qarang, qarang. Vaqt ajratish haqida siz gapirmang, xommi? Shuncha ishni uchta bola bilan evlayotganimga shukur qiling. Man qilmasam kimdir qilib beradimi? A, bir kun uyda bo'lib endi urmay boshimni yoryapsizmi? Ozgina uyda bo'lmaganimga tillaring chiqib qoptimi san xotinni? Tinch pastga. Ha, nima qilmoqchisiz? Urmoqchimisiz? Uring, o'zi shu qoldi urmaganingiz. Bir haftalab tog'da yurib yurib kelib endi bugun man sizga yoqmay qoldimi? O'chir ovozingni. Murod, Ha, qo'shni. Qoching. Yaxshimisiz? Man qarab yuborgin bir minutga. Eh, Murod, ukam san gapiryapman. Butun mahalla gap so'z qilyapti. Uyingda har kuni janjal. Nima bo'lyapti sanlarga o'zi? O'zimni ham jonimga tegdi aka. Ko'rmaysizmi bu ayol zotini? Tushuntir bo'lmasa. Murod, mani ham uyimda 2-3 yil faqat qirg'in marot bo'ldi. Lekin bir joyga borib keldim, mana hozir uyda pashsha uchgani bilinadi. Xohlasang sani ham ayoling bilan birga olib borib kelaman. Voy aka, zo'r bo'lardi. Qayerda ekan o'sha joy? Olib boring meni ham, iltimos. Ha, guldek oila ekansizlar. Ajrashishinglarga sabab nima? Tili zahar, na eri hurmat. Hey, стоп! Стоп! Yo, qarasam dardinglar rosa ko'p ekan. Qizim, sizni mana bu qog'ozni oling. Kuyov bola, siz ham mana bu qog'ozni oling. Anta yomon ikkita xona bor. Kiringlar-da, shikoyatinglarni yozib chiqinglar. Men chaqirmaguncha kirmanglar, xo'pmi? Ikkita varrog'ingiz yetmadi. Yana ikkita varroq qo'shib bering. Menga qarang, kuyov bola, siz ayolingiz bilan yarashmoqchimisiz yo ajrashmoqchimisiz? Nima deganingiz bu? Mani ajrashadigan xotinim yo'q. Uchta farzandim bor. Faqatgina menga bo'ysunishini xohlayman. E, unda mana bu yerga bir minutga o'tiringchi. Ha, ajrashmaydigan bo'lsangiz, ha, nima qilib varroqlarni to'ldirib yuribsiz, o'g'il bola? Ayol kishini hech qachon majburlab bo'ysundirib bo'lmaydi. Erkaklik vakolati bilan bo'ysundiriladi. Mana bu ikkita varroqni olingda, hech narsa yozmasdan o'tiring. O'zim chaqirganimda kirasiz, xo'pmi? Qani kelin? Voy, voy. Ha, kuyov bola. E? Ha, hech narsa yozmabsiz. Man shuncha narsa yozganimda bular umuman shikoyat qilmabdilar. Mani kechirasizlar, uzr. O'g'lim, ayol kishini dardlari ko'p bo'ladi, lekin siz erkaksiz. Hozir sizga hech narsa yozdirmasdan sizni bir pog'ona tepaga ko'tarib qo'ydim. Endi bu yog'iga bilib-bilib ishingizni qiling. Oila muqaddas, shu narsani hech qachon unutmanglar.